Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Mana bitta savol bor edi. Savolim shundan iboratki, hozir haj mavsumi. Bitta odam pulini to'ladi. Hajga ketadiganlar navbat juda ko'p. Vaqti keldi, qazo qilib qoldi. Harakat qildi, pora berib borgisi kelmadi. O'shanda haji o'tadimi? Hajga o'tadimi yoki? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam innamal a'malu binniyat deganlari, albatta amallar niyatlarga bog'liq. O inson harakat qildi. Hattoki pulini to'lamagan bo'lsa ham, hajga boraman deb ro'yxatga turib harakat qilib jarayonni boshlagan bo'lsa, inshaalloh shu yo'lda vafot etib qolsa, Xudo xolasa qiyomat kunida labbaykani aytib tirilaveradi. Haji haj bo'lgan bo'ladi inshaalloh. Agar chin ixlos bilan shu harakatni qilayotgan bo'lsa. Siz aytayotgandek, agar pora berishdan qochib harakat qilyapti, pora berishdan qochib harakat qilayotgan bo'lsa, unda juda ham yuqori darajada inshaalloh qabul bo'ladi. Chunki ibodatni pora berib qilinmaydi. Bo'lib ham haj ibodatini pora berib qilinmaydi. Chunki ana shu pora berayotgan notavonlarni evaziga o'z-o'zidan poraxo'rlarni hamyoni semiradi. Ibodatniki poralik bilan amalga oshirayotgan poraxo'rlarni rivojlanishiga pora berayotganlar sabab bo'ladi. Shuning uchun ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam birinchi o'rinda pora beruvchini la'natlaganlar. Oluvchini emas. Oluvchini keyin la'natlaganlar. Nimaga? Chunki beruvchi bermasa, oluvchi ololmaydi. Qayerdan oladi siz bermasangiz? Ha, birinchi o'zimizdan o'sha jinoyat boshlanadi-da. Pora taklif qilamiz. Xo'p, boringan u taklif qildi. Rad etishga sizning haqingiz bor-ku. Hajga bora olmayapman, bora olmasangiz nima qildi? Haj hammaga farz emas. Alloh taolo hajni ma'lum bir toifa insonlarga farz qilib qo'ygan. Pora berib ham bo'lsa boringlar demagan. Pora qat'iy harom. Bermaslik kerak, agar shu yo'lni bora olmasangiz, bora olmang, mayli nima qildi? Pora berib borgandan ko'ra bormagan yaxshi. Siz har yili harakat qiling, bora olmayapsiz, pora bermaganligingiz tufayli. Har yili hajga borganda savobini olaverasiz inshaalloh. Agar hammamiz shunaqa qilsak, poraxo'rlik yo'qoladi. Allohga shukr, yo'qolyapti, yo'qolib boryapti, yo'qolib qoldi alhamdulillah. Chunki mu'min musulmonlarning bu boradagi fikrlari kundan kunga teranlashib boryapti. Poraxo'rlikka chek qo'yish kerak. Eng katta jinoyat mana shu poraxo'rlikdan kelib chiqadi. Poraxo'rlikdan hamma sohada o'zini mutaxassis bo'lmagan odamlar o'tirib olyapti. Natijada hamma sohani o'tkizib qo'yyapti keyin. Rivojlanish yo'q, raqobat yo'q. Demak, bu farzandimiz aytganlaridek, agar kimdir shunaqa qilsa, pulini to'lab qo'ydi, boshqa qildi, harakati bor, lekin kimlardir jinoyat o'laroq bu odamni o'rnidan tushirib, qoldirib uni o'rniga pora berayotganlarni olib ketayotgan bo'lsa, vijdoniga havola, o'zi jazosini oladi. Shuni o'rnini olib qo'yib, pora tufayli shuni o'rnini olib qo'yib, uni o'rniga ketayotgan ham jinoyatchi. Qanday qilib u Allohning baytini ziyorat qiladi? Kimdir o'rnini zo'ravonlik bilan, pul bilan olib qo'yib tur, qanday qilib boradi? Lekin bir inson o'zini o'rnini sotishi mumkin. Masalan aytaylik, mening o'rnim keldi. Iqtisodiy tarafdan qo'lim yetmayapti. Mendan keyingi turgan odamga o'rnimni sotaman xolasangiz, deyishi mumkin. Xo'p, qanchaga sotasiz o'rningizni? Aytaylik, palonchaga sotaman. Bo'ldi, mana o'rningizni men sotib olaman deb, menga o'rnimni sotib olish uchun pul berib, meni o'rnimga u haji ketsa bo'laveradi. Lekin bu odamni o'rnini senga sotaman degan boshqa vositachiga sotib bo'lmaydi. Pul berib, u pora bo'lib qoladi. Men o'zimni haqqimni unga berayotgan bo'laman, u durust bo'ladi olishim. O'rnimni senga sotaman deyish durust bo'ladi. Bu bilan biz o'rin deganlab qo'yib, keyin sotib o'tirib tirikchilik qilinglar demoqchi emasmiz. Bu xato, niyatiga bog'liq baribir. Niyatda nima bo'lsa, shunga erishadi. Tasodif shunaqa bo'lib qolsa, mabodo mendan ko'ra shu odam haqliroq. Shu odam yoshi o'tib qoldi, shu odam borsin mayli. Men inshaalloh borganman, keyin yana borarman deb turib o'rnini bepul berib olsa, juda ham yaxshi, savobini oladi. Ammo mayli endi 3-4 so'm pul kerak, sotaman desa ham haqqi bor.